Friends. Taksi. Taksi. Hozir mana unga zo'r narsa qilamiz. Bular o'zi bizni xitoycha bilmaydi deb o'ylayapti. Mana bitta kontent qilamiz. Nima bu? Yo'q, ne? Car? Taksi. Taksi, taksi. Taksi. Qayerga borasan? Shahargami? Biz qara, qara, biz samolyotda uchamiz O'zbekiston. Sen O'zbekistonga okey? 你开车 Ha. 哦，慢慢。 O'zbekistonga qayerda borasan? Qara, qara. Menga qara, friends. Taksiga ketaverasanmi O'zbekistonga? 你说中文嘛？你一直不说呀。你说中文吗？你说中文嘛？你一直不说呀。我问你是不是坐车的？就问他大姐多少钱？去哪里啊？